много денег и путешествовать. Удачи, успех, развитие. Faberlik menga cheksiz imkoniyatlar berdi. Faberlik kompaniyasi mening orzularimning kiliti. Biznesda rivojlanishim uchun ishonch, komandamga bilim berish uchun kuch, sayohatga borishim uchun motivatsiya berdi. Zolotoy direktor statusi dekretda o'tirgan onaga bir olam quvonch, o'zimga ishonch va katta shijoat berdi. Kuchli komanda oilaviy chet el sayohatlari va cheksiz imkoniyatlarni berdi. Yaqinlarimning oldida faxr tuyg'usi, dunyo ko'rish va bu menga yanada rivojlanish, yanada o'sish motivatsiyasini berdi. Oltin direktorlik menga nima berdi? O'zimga va komandamga ishonch, yuqori daromad hamda hayotimda birinchi marta chet el, ya'ni Vyetnamga sayohat. Sevimli komanda, quvonch va chet el sayohati. Faberlik kompaniyasi menga moliyaviy erkinlik, ishonch va albatta orzular ro'yobini berdi. Kuch, energiya, motivatsiya. Faberlik menga ishonch, mehnat va faxr berdi. Oltin direktorlik menga keyingi unvonlarimni ochish uchun kuch berdi. Menga ishonch, g'ayrat, faxr va moliyaviy erkinlik berdi.